bizni konsert dasturimizni aynan mana shu yerga kelib kelganda ham Toshkent, Toshkent viloyati emas, bu yoq Qoraqalpog'istonning Xorazm vohayu vodiylardan ataylab bizni konsertimiz uchun Toshkentga kelib, ataylab Istiqlol, aynan Istiqlol san'at saroyida ko'radigan muxlislarimiz bilan diskda ko'radigan muxlislarning farqi nimada? Haqiqatan ham ataylab kelib bir kecha o'g'linikidami yo kuyovinikidami mehmon bo'lib, hali bizni ko'rib ketaman deb ataylab kelganlar o'tiribdi deb edi masalan, bordi shunaqalar. Hadi, o'sha kelgan mehmonlarni kutib olib, 2-3 kun mehmon qilib, Toshkentda bo'lgan yangi o'zgarishlarni ko'rsatib, rasmlarga tushirib, keyin uyiga olib kelib, yotoq bilan ta'minlab, zali bilan yotoqxonasini bo'shatib berib, o'zi balkonda yotgan muxlislar ham bor-da bu yerda. Kim bo'lgan paytda e'tibor bering-da, yo'tal ovoz chiqadi. Kim bo'lgan? Ana shular balkonda yotgan ana shular. Ha, gap chalib ketib qoldi. Nima farqi bor bu muxlislarimizda boshqa muxlislardan? Ha, bu muxlislarimiz mana o'ta talabchan muxlislar keladi bu yerga. Va yangilikni o'z vaqtida ko'raman va yangilikni o'zini egasidan eshitaman va jonli eshitaman deganlar vaqtni ham mablag'ni ham ayamay bu yerga kelishadi. Bo'lmasa bular biladiki, bir oydan keyin mana shu konsertni disk chiqadi, 2000 so'mga olib xohlagancha ko'rsa bo'ladi. Lekin bular yana ozroq kutishsa yoki 2 kundan keyin boshqa qiziqchilar ham aytadi mana shu aytgan gaplaringizni. Ulardan ham eshitsa bo'ladi, lekin bular yaxshi bilishadiki, diskka bu yerda bo'lgan ajoyib muhit ko'chsa 10%, 15% ko'chadi. Shuning uchun bizani aynan mana shu yerda haqiqiy katta shoh sahnamizga kelib ko'rishni orzu qiladigan muxlislar bilan. To'g'risi gap. O'rtoqlar, men gapdan keyin to'lqinlanib ketdim. Haqiqatan ham sizlarday muxlislarimiz borligidan shunchalik faxrlanib ketamanki, Zokirjon, ishonsangiz, shu bitta-bittalab quchoqlab o'pib chiqin keladi shularda. Bularni o'ptirgiz kelarmikin? Ya, rostdan qaysi safar shunday qildim ham o'rtoqlar. Bir boshidan boshladim. Bugun mana yaxshi erkaklar o'tiribdi, o'sha kuni aksi bo'lib turib, nuqul ayollar o'tirgan ekan birinchi qatorga. Tekdasi noto'g'ri tushunibding. Shu mo'chilik bo'ldi, xullas.